bannerdagi reklama bu faqat sizni brendingiz uchun lekin bu hech qanaqa savdongizni oshirib bermaydi bundan yigirma yoki o'ttiz yil avval ko'chadagi bannerlar bu asosiy marketing e, yo'nalishlari hisoblanardi va o'zingizni xizmatingiz yoki mahsulotlaringizni bu bannerlarsiz sotish juda judayam qiyin bo'lardi hozirgina oladigan bo'lsak bizda dunyo bo'yicha sakson foiz aholi hammasi o'zini uyali aloqasida ya'ni telefonida o'tirishadi bu degani internet zamoni va ko'chadagi bannerlar bu ikkinchi darajali bo'lib qolgan bu bilan aytmoqchimanki ko'chadagi reklama yoki banner qo'yadigan bo'lsangiz bu faqat sizni brendingizni oshirib berishi mumkin chunki yo'lda har kuni odamlar <laughs> o'tib ketayotganda ko'ziga bir xil narsani ko'p joylarda ko'rinadigan bo'lsa bu faqat sizni brendingizni oshiradi lekin bu hech qanaqa savdoyingizni oshirib berolmaydi bundan kelib chiqadiki ko'chadagi bannerdagi reklama bu faqat sizni brendingizni tanish uchun judayam yaxshi marketing yo'nalishi hisoblanadi misol qilib oladigan bo'lsak bilane ularni brend rangi sariq va qora bu degani ko'chadagi banner sariq yoki qora ko'rsangiz bu сразу sizni fikringizga ya'ni mobil operator keladi biliyn yana bitta misol qilib oytadigan bo'lsak korzinka hamma joyda qizil rang ya'ni ular o'zini brendini o'zini rangini saqlagan holda odamlarni ongiga singdirish uchun ko'chadagi bannerdagi reklamalarni qo'yadi o'ylaymanki bu kontent oz bo'lsa ham foydali bo'ldi hammanglarga rahmat assalomu alaykum va rahmatullohi